O'zbekistonning barcha viloyatlarida qanday ob-havo bo'ladi? Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Bizning kanalda har kunlik va haftalik ob-havo ma'lumotlarini bilib olishingiz mumkin. Buning uchun videosidagi bir dona like va podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Allohim doimo qo'llasin. O'zgidromet markazi 11, 12, 13 iyun kungi ob-havo prognozini e'lon qildi. Unga ko'ra havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarda havo o'zgaruvchan bo'ladi. Ba'zi joylarda qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Shamol sharqdan 5-10 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 17-22 daraja, kunduzi 30-35 daraja issiq bo'ladi. Respublikamizning tog'li va tog'oldi hududlarida havo o'zgarib turadi, vaqti bilan yomg'ir yog'adi. Momaqaldiroq kuzatilishi mumkin. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Momaqaldiroq paytida 17-22 metr sekundgacha kuchayishi mumkin. Harorat kechasi 10-15 daraja, kunduzi 20-25 daraja issiq bo'ladi. O'zingizni asrang, xayr, salomat bo'ling.